barchaga assalomu alaykum haydovchilar uchun juda ham kerakli bo'lgan ma'lumotni aytib o'tamiz svetoforning sariq ishorasi yo'l harakati qoidalarida taqiqlovchi ishora sifatida keltirilgan shuningdek qizil chiroq bilan bir vaqt yongan sariq ishora harakatni taqiqlashi va ko'p o'tmay ruxsat etuvchi ishora ya'ni yashil chiroq yonish haqida axborot berishi ko'rsatilgan amaliyotda shunday vaziyat juda ham ko'p uchrayapti juda ko'pchilik haydovchilar qizil chiroqda to'xtab yashil yonishni kutib turgan vaqtlarda sariq chiroq yonganda harakatlanib yuborishyapti bu qoidabuzarlik hisoblanadi ya'ni agarda harakatlanib yuborib to'xtash chizig'ini bosib o'tishsa bu qoidabuzarlik bo'ladi ushbu holatni maxsus kameralar qayd etmoqda o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining bir yuz yigirma sakkiz prim to'rtinchi moddasi birinchi qism tartibida svetoforning taqiqlovchi to'xtash chizig'ini bosib o'tganlik bo'yicha bazaviy hisoblash miqdorining ikkidan bir qism miqdorida jarima qo'llanilmoqda haydovchilarga eslatib o'tamiz svetoforning qizil chirog'ida to'xtab o'ttiz soniyami qirq soniyami sabr qilib kutdingizmi sariq chiroq yonganda ham yana bir necha soniya sabr qilib kuting sababi yo'l harakati qoidalarida yuqorida aytib o'tdik qizil chiroq bilan bir vaqt yongan sariq chiroq harakatni taqiqlaydi yashil ishora to'liq yongandan keyin harakatni boshlang va to'xtash chizig'ini yashil ishorada kesib o'ting yana bir jihat haqida tushuntirish berib o'tamiz yashil ishoradan keyin yongan sariq ishorada agarda haydovchi keskin tormoz berib to'xtash holati yuzaga keladigan bo'lsa mana shu holatni oldini olish uchun yashildan keyin yongan sariq ishorada harakatlanishga qoidalar ruxsat beradi lekin qizil chiroqdan keyin yongan sariq ishora yoki qizil chiroq bilan bir vaqtda yongan sariq ishorada harakatlanish taqiqlanadi mana shuni unutmang yo'llarda qoidalarga rioya etishingizni so'raymiz yo'llaringiz bexatar bo'lsin